Cobalt avtomobili sotiladi. Yil 2020. 4-inchi pozitsiya. Kraskasi toza, rangi oq. Hop. Kilometri 59.000 kilometre yurgan probegi. Narxi 10.350 dollar aytilyapti. Mashina Samarqandda turibdi. Avtomat korobka mashina. Hop, telefon raqami 97'lik kod bilan 910 20 02. Shu raqamga bog'lanib qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Holati ideal holatda turibdi avtomobilda. Petnolari ham yo'q.